Qaynanammi? Qaysi biri ekan a qizim o'yi? Bu uyimizni qayerdan topdi ekan? Ish qilib ko'rib qolmasin. Voy, kuyovimmi? Mushuk o'tsa palakat o'lardi, g'irt palakat o'ldi-yu. Kuyov, kuyov. Obbo kelyapti-yu. Ko'rmay kirib ketdimi? Ha, Oybek aka, tinchlikmi? Babu kelyapti. Eshikni qulflang. Qanaqa babu? Katta babu. Kuyovni tushunmadim. Voy, Oybek aka, oyimlar-ku. Ye, yo'q, babu deb o'ylabman. Bo'ji ekan-u. Oyi, yaxshi keldingizmi? Yaxshiyam keldingiz, sog'inib ketuvdim. Eringni qilig'ini qara, mani ko'rib ko'rmaganga oldi-ya. Oyi, kuyovingiz hech ham unaqa emas. Siz rostdan ko'rmay qolganlar. Voy, qara-ya, qizim bechora arendama arenda yuribdi deb Iskandar Buildingni mezbon loyihasida 2 xonali uy sovg'a qilmoqchi edim. Ana endi bojasiga beraman. Qaynam xafaman demang, kuyov iflos ekan demang, maraziga uchradim demang, ado bo'laman. Jonu jahonim qaynam, gulu rayhonim qaynam, bojizga beraman demang, tamom bo'laman.